Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Islomjon. Do'stlar, sizlarga hozir Changan avtomobillarini ozgina qisqacha qilib ma'lumot berib o'taman. Changan avtomobili 2014 yil O'zbekistonga birgalab bo'lib kirgan. Hozirgi momentda nechtasidan so'rasangiz, ya'ni eng ko'pi Changan avtomobili 2014 yilda kirgan. 69 soat kuchligiga bu ikki turga bo'linadi, ya'ni dubel kabinalisi ham bor. 99 talik ot kuchligiga egaligi ham bor. Bortin uzunligiga kelsak, bortin uzunligi 270, bortin uzunligi hamda balon holatlar, rusullar o'ziniki. Savatsko benzinda chiqadi, 69 soat kuchligiga ega. Ikki eshiklisi ham bor, dubel kabinalisi ham bor. Mana ko'rinishlari. Metani bor, metan o'rnashadi, bemalol yaxshi o'rnashadi. Paralar ko'ryapsizlar. Hozirgi mana shu, ya'ni mana shu changan avtomobilimiz konditsionerli, lux konditsioner deyiladi. 5 bosqichli emulyator bor bu yoqda, pechkasi konditsioner bo'ladi. Buni prostoyi ham bor. Prostoyda konditsioner bo'lmaydi o'rtoqlar. Bu o'rtacha hisobda o'zi 1 tonna yozilgan bo'lsa, 1.5 2 tonna yukda bemalol olib chiqadi o'rtoqlar. 69 talik ot kuchiga ega. Metani bor, metan o'rnashadi do'stlar. Kengina bemalol eshik ochilganda chiroqni o'zingiz o'rnashtirsangiz bo'ladi. Hozirgi momentda 2014 dan tepalari ham kiryapti, 2014 lari ham bor. Barchasi bor, ozgina o'zini radnoy barchasi, bir kishilik, ya'ni bitta chashka sig'idoqon barchasi bor. 5 bosqichli. Xullas, hamma-hammasini aytishga harakat qildim. Albatta, yoqsa like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lish istagan chiqmasin. Sog' bo'linglar. Do'stlar, bundan keyingi qanday mashinani obzor qilishimizni sizlar yozib yuboringlar. Biz ozgina va qisqacha qilib 2 minutlik obzor qilamiz. Yoqsa like bosib, kommentariyga fikrlaringizni albatta qoldirishlaringizni so'rab qolamiz.